Hurmatli talabalar, bugünkü maruzamız mide 12 barmak uchi yara kasalligi asoratlariga bag'ishlangan. Yara kasalligining asoratlari quyidagicha: qon ketish, perforatsiya, stenoz, penetratsiya va malignizatsiya. Bugungi maruzamizda har bir asoratga alohida to'xtab o'tamiz. Gastroduodenal yaralardan qon ketish. O'tkir gastroduodenal yaradan qon ketishi bugungi kunda yuqori o'lim ko'rsatkichi bilan kechadi va operatsiya qilingan bemorlarda 10% dan oshadi. 20-asrning boshlarida oshqozon jarrohligining klassiklari Finsterer va Yujin takroriy qon ketishda qilinadigan aralashuvlarning umidsiz operatsiyalari deb nomladi. Va jarrohlarning barcha harakatlarini qon ketishini retsidivini oldini olishga alohida e'tiborni jalb qildi. Bugungi kunda takroriy qon ketish jarrohlik klinikasiga yotqizilgan bemorlarning kamida har 10-sida uchraydi. O'lim ko'rsatkichi qon ketishda og'irligi bilan bog'liq. 1-darajali og'irlik darajasida o'lim ko'rsatkichi 15% ni tashkil qiladi. 2-darajada 20% va 3-darajada bu ko'rsatkich 60% dan yuqori. Qon ketishdan keyin bemorda organizmda o'zgarishlar nimalarga bog'liq? 1-navbatda ketgan qonda hajmiga, keyin qon ketish tezligiga va asosiy bu organizmni qon ketishdan oldingi holatiga bog'liq. Organizmda aylanayotgan qon miqdorini 15%gacha yo'qotilsa, keskin gemodinamik o'zgarishlar bo'lmaydi va yaqqol klinik belgilar kuzatilmaydi. Qon tomirlari spazmi natijasida arteriovenoz shuntlar ochiladi va qon aylanish tizimida markazlashish natijasida gemodinamik o'zgarishlar kuzatilmaydi. Aylanayotgan qon miqdorini 15%dan ko'prog'i ketsa, arterial qon bosimining pasayishi, qon tomirlar spazmi, arteriovenoz shuntlar ochilishi, yurak urishini tezlashishi, bu o'z navbatida to'qimalar aro suyuqlik va limfaning qon tomiriga ichiga o'tishi, kortikosteroidlar ajralishini oshishi, bu o'z navbatida suyuqlikni organizmda ushlab qolishga olib keladi va arterial qon bosimini oshiradi. Qon ketishda yuzaga keladigan asosiy klinik buzilishlar nimadan iborat? Aylanayotgan qon miqdorining kamayishi hisobiga bemorlarda gipovolemik shok holati kuzatiladi. Buyrak parenkimasida gipoksiya va gipofiltratsiya natijasida buyrak yetishmovchiligi rivojlanadi. Jigarda qon aylanishining buzilishi va gipoksiya hisobiga jigar yetishmovchiligi rivojlanadi. Miokard va bosh miya gipoksiya hisobiga miokard infarkti va miyani shishi kuzatilishi mumkin. Ichakda qon oqsillarining parchalanishi va bijig'ishi natijasida yuzaga keladigan toksik moddalarni so'rish natijasida yuqori darajadagi intoksikatsion sindrom rivojlanishi mumkin. Ichakdagi qon tarkibidagi elektrolitlarni parchalanishi va so'rilishi oqibatida kaliy natriy nasosini faoliyatini buzilishi mumkin. Klinik kechimida arterial qon gastroduodenal qon ketishda bosh aylanishi, taxikardiya, hushdan ketish, terini rangi oqarishi, kam quvvatlik kuzatilishi mumkin. Keyinchalik bemorlarda kofe quyqasi bilan qayt qilish, ko'mirsimon axlatning kelishi yoki meleni, og'riqni kamayishi yoki to'liq yo'qolishi kuzatilishi mumkin. Bemorni davolash taktikasini aniqlash maqsadida qon ketishini og'irlik darajasini aniqlashimiz kerak. Hozirgi kunda keng qo'llaniladigan usul bu garbashko usulida yengil, o'rta og'ir va og'ir darajali qon ketish og'irlik darajasi aniqlanadi. Bunda eritrotsitlar, gemoglobin, puls, sistolik arterial qon bosimi, gematokrit ko'rsatkichiga asoslangan holda qon ketishining og'irlik darajasi aniqlanadi.
klinik kechimida qon ketishining intensivligini bilish maqsadida Forest endoskopik klassifikatsiyasidan qo'llaniladi. Forest birinchi darajada davom etuvchi qon ketish. Bu o'z navbatida A darajasi, ya'ni massiv arterial qon ketishi yoki katta tomirdan qon ketishi kuzatiladi. B bu passiv venoz yoki kichik qon tomirlardan qon ketishi kuzatiladi. Forest 1 darajali qon ketishda bemorlarga endoskopik gemostaz usullaridan foydalanish kerak. Endoskopik gemostaz usullari samarasiz bo'lgan holatlarda ochiq jarrohlik amaliyot bajariladi. Forest 2 qon ketish to'xtash alomatlari bor. Bu ham o'z navbatida A darajasi yaraning tubida tromblangan tomir aniqlanadi. B darajasi yaraning tubida fiksiyalashgan qon laxtasi aniqlanadi va C darajada yara tubida ko'plab qora nuqtalar aniqlanadi. Va Forest 3 yaraning tubi fibrin bilan qoplangan qon ketish alomatlari yo'q. Taqdim etgan slaydlarda Forest 1 daraja, mana ko'rib turganingizdek, arterial profuz qon ketish kuzatilyapti. 1B venoz qon oqimi. 2A yarani tubida trombga uchragan qon tomiri aniqlanyapti. 2B qon laxtasi aniqlanyapti. Meda ichak traktidan qon ketishda birlamchi shoshilinch yordam ko'rsatishning asosiy prinsiplari: shoshilinch diagnostika, vaqtincha qon to'xtatish choralari, gemoragik shok holatdan bemorni chiqarish, doimiy qon ketishini to'xtatish konservativ endoskopik yoki xirurgik yo'li bilan. Gemostatik terapiyaning asosiy prinsiplari: shoshilinch gospitalizatsiyadan, yotoq rejim, mahalliy sovuq epigastral sohaga muz qo'yish va oshqozonni sovuq suv bilan yuvish, ochlik, mahalliy va umumiy gemostatik terapiya, shokka qarshi terapiya, plazma va gemotransfuziyadan iborat. Qon ketishda endoskopik usullardan foydalanadi. Turli xil endoskopik usullar: elektrokoagulyatsiya, lazer va infiltratsion gemostaz, diatermokoagulyatsiya, argon plazma koagulyatsiyasi, mexanik endoskopik klipsalash, plyonka hosil qiluvchi preparatlar va kliplardan foydalanish. Endoskopik muolajalarda natijalari har xil. Inyeksion va elektrokoagulyatsion usulda endoskopik gemostazni 80-85% da erishish imkoniyatiga ega bo'ladigan bo'lsak, argon plazma koagulyatsiya, mexanik usulda klipsa qo'yish holatlarida endoskopik gemostaz samarasi 95% dan yuqori. Diatermokoagulyatsiya, ko'rib turibsizlar, qon ketish manbai, diatermokoagulyatsiya qilgandan keyin to'liq gemostazga erishgan. Argon plazma koagulyatsiyasi qon ketish manbai, argon plazma koagulyatsiya qilgandan so'ng bemorda to'liq endoskopik gemostazga erishish imkoniyati bo'lyapti. Bemorni ahvollari o'ta og'ir bo'lganda, endoskopik gemostaz usullarida samarasi bo'lmaganda va yuqori operatsion xavf bo'lgan holatlarda endovaskular gemostazlardan foydalanish mumkin. Arteriya gastroduodenalisti o'tkir embolizatsiyasi natijasida endovaskular gemostazga erishish mumkin. Endoskopik va kam invaziv muolajalarning samarasi bo'lmagan holatlarda, konservativ terapiyaning samarasi bo'lmagan holatlarda ochiq usulda gastroduodenotomiya va qonayotgan yarani tikish jarrohlik amaliyoti bajariladi. Qon ketish va pilorodenal stenoz birga kuzatilgan holatda jad usulda yarani kesib olib tashlab, oshqozonni drenajlovchi pilaroplastik jarrohlik amaliyotini o'tkazsa bo'ladi. Radikal jarrohlik amaliyotlardan bu oshqozon rezeksiyasi, bilrot 1 yoki bilrot 2 modifikatsiyasida. Bemorlarda gastroduodenal yaralardan qon ketishda taktikani aniqlash maqsadida qayta qon ketishni bashorat qilish katta ahamiyatga ega. Kalaptoid holat bo'lganlarda endoskopik tekshiruvlarda yaran tubida tromb yoki qon laxtasi bo'lishi, yaraning o'lchamlari katta o'lchamda bo'lganda,
oshqozon yaralari 13 mm duodenal yaralari 8 mm'dan katta bo'lgan holatlarda qayta qon ketish xavfi 90% dan yuqori. Munaqa klinik vaziyatlarda bemorlarga qisqa muddat konservativ terapiya, ya'ni amaliyotdan oldingi tayyorgarlik o'tkazilgandan so'ng bemorlarga shoshilinch qoldirilgan ravishda jarrohlik amaliyot bajarilishi shart. Keyingi asoratlarimiz bu pilori duodenal stenozlar. Pilori duodenal stenozlarning sababi periulcinoz infiltrat. Yara bitish natijasida yuzaga keladigan chandiqli jarayon pilori duodenal stenoz sababi bo'lishi mumkin. Yara atrofidagi shish, yumshoq to'qimalarning spazmi natijasida pilori duodenal stenoz rivojlanishi mumkin. Klinik kechimida pilori duodenal stenozda kompensatsiya, subkompensatsiya va dekompensatsiya bosqichlari mavjud. Klinik kechimiga qarab kompensatsiya bosqichida ovqatning torayigan soha orqali qiyinchilik bilan o'tish medaning kuchaygan peristaltika hisobiga qoplanadi. Klinik jihatdan yara kasalligining odatdagi belgilari bilan medani to'liq to'lib ketishsiz sezgisi, ayniqsa ko'p ovqat iste'mol qilgandan so'ng og'riqlik paydo bo'ladi. Qo'lansa hidli kekirish, ba'zan meda suyuqligi bilan aralash qayt qilish bemorlarga yengillik keltiradi. Rentgenologik tekshiruvda oshqozon o'lchamlari normal holatda, kattalashmagan, chegaralari aniq, biroq gipermotorika aniqlanadi va bariy o'rtacha oshqozonda 3-6 soatgacha saqlanib qoladi. Subkompensatsiya bosqichida medada to'liqlik hissi, palarda bo'lgan tuxum hidi, keladigan yoqimsiz hidli kekirish, sanchqisimon og'riq, qorinni quldirashi bilan o'tadi. Qayt qilish ko'proq bo'ladi. Bemorlar o'zlari qayt qilishga majbur etadilar. U yengillik keltiradi. Tushgan masalalarda bir kun oldin iste'mol qilingan ovqat qoldiqlari bo'ladi. Bemorning ahvoli yomonlashadi. Holsizlanish, ozib ketish, suv elektrolit balansini buzilish bilan ifodalanadi. Obyektiv ko'rganimizda epigastral sohada chayqalish shovqini simptomi aniqlanadi. Rentgenologik tekshiruvda och qorinda, medada ko'p suyuqlik, uni peristaltikasi sustlashi, torayigan pilori duodenal kanal orqali sekinlashgan evakuatsiya qayd qilinadi. Bari 6-12 soatgacha oshqozonda saqlanadi. 24 soatdan so'ng bari oshqozonda bo'lmaydi. Dekompensatsiya bosqichida medada suyuqlik evakuatsiyasining keskin buziladi. Umumiy holati keskin yomonlashadi. Medada suyuqlik turib qolish natijasida medani cho'zilib ketishi dilatatsiyaga olib keladi. Medada bir necha litrgacha badbo'y suyuqlik to'planib qolishi kuzatiladi. Palag'da bo'lgan tuxum hidi keladigan kekirish bo'ladi. Mustaqil ravishda bemorlar qo'zg'atilgan qusishdan keyin ahvoli vaqtinchalik yengillashadi. Tez-tez qayt qilish, ko'p miqdorli suyuqlik, xloridlar, kaliy ionlarini yo'qotishi, degidratatsiya, qonning quyuqlashuviga, xloridlar kamayishi, alkaloz, diurez kamayishiga olib keladi va bemorlarda poliorgan yetishmovchilik rivojlanishi mumkin. Rentgenologik tekshiruvda kontrast modda 24 soatdan so'ng ham oshqozonda saqlanib qoladi. Internetda klinik belgilarini bitta so'z bilan ifodalangan so'z aniqlandi. Birinchi bosqichda bemor soda bilan yashaydi. Ya'ni bemorlarga birinchi bosqichda kompensatsiya bosqichida konservativ terapiya samara beradi yaraga qarshi. Ikkinchi qusish bilan bemor yaraga qarshi terapiya bilan birgalikda doimiy mustaqil ravishda qusish bilan umumiy ahvolini yaxshilaydi. Va uchinchi bosqichda zond bilan yashaydi. Ya'ni dekompensatsiya bosqichida bemorlarga enteral oziqlanish maqsadida pilori duodenal stenoz orqali endoskopik usulda zond o'tkazilib,
enteral azıqlanış otkazıladı. İnstrumental tekşirularda pilorododuodenal stenozda aşkozon difuz kengeygen sindromu anıqlanadı ultratovuş tekşirularda. Aç qarında aşkozon suyuqligi ve avukat qaldıqları anıqlanadı. Endoskopik tekşiruvda yarım ay simptomu, mufti simptomu, pilorik kanalını torayışı anıqlanadı. Birinci bosqichda, kompensatsiya bosqichda bu, 1,5 cm'dan ko'proq bo'ladi. İkinci bosqichda, subkompensatsiyada pilorik kanal 1-1,5 cm'gacha ve üçüncü dekompensatsiya bosqichda pilorik kanal 1,5 cm'gacha yetadi. Rentgenologik tekshiruvda oshqozon difuz kengayishi, och qoringa oshqozonda ko'p suyuqlik bo'lishi, bari suspenziyani oshqozonda kattalashgan tubida saqlanib qolishi kuzatiladi. Multislice kompyuter tomografiyada pilorododuodenal stenozlarda oshqozonni kengayishi va ichi to'liq suyuqlik aniqlanadi. Pilorododuodenal stenozlarda davolash taktikasi, ya'ni jarrohlik amaliyot turlari kasallikni bosqichiga bog'liq. Kompensatsiya va subkompensatsiya bosqichida vagotomiya va oshqozonni drenajlovchi amaliyotlar, oshqozon ekonom rezeksiyasi jarrohlik amaliyoti bajariladi. Dekompensatsiya bosqichida oshqozon bilirod 1 yoki bilirod usulida oshqozonni 3dan 2 qismi rezeksiya bajariladi. Bemorni og'ir holatlarda, dekompensatsiya holatlarda palliativ jarrohlik amaliyotlar, ya'ni gastrointestinal jarrohlik amaliyoti bajarilishi mumkin. Oshqozon drenajlovchi jarrohlik amaliyotlardan Geynike Mikulich usulida piloroplastika, Finney usulida piloroplastika, Jabuli usulida gastroduodenostomiya jarrohlik amaliyotlari bajariladi. Radikal jarrohlik amaliyotlar bu yuqorida gapirib o'tgandek bilrod 1 yoki bilrod 2 usulida oshqozon rezeksiyasi hisoblanadi. Keyingi asoratlardan eng ko'p uchraydigan asoratlardan biri bu gastroduodenal yaralarni perforatsiyasi. Agar bemorlarda boshqa asoratlarda konservativ terapiya samara beradigan bo'lsa, gastroduodenal perforatsiyalar bu shoshilinch jarrohlik amaliyotga absolyut ko'rsatma hisoblanadi. Gastroduodenal yarani perforatsiyalari etiologik jihatdan surunkali va o'tkir simptomatik yaralar teshilishi farqli edi. Tarqalishi bo'yicha bu oshqozon yarasi, oshqozon yaralari oshqozonni katta yoki kichik egrilikda, oldingi yoki orqa devorda, oshqozonni antral qismida, prepilorik, pilorik, kardial yoki oshqozonni tanasida joylashishi mumkin. 12 barmoq uchak yara kasalligi, bulbar va postbulbar yaralar. Klinik ko'rinishiga ko'ra erkin qorin bo'shlig'iga teshilishi tipik yoki yopiq. Atipik teshilishi charva xaltasiga, kichik yoki katta charva orasiga, qorin parda orti bo'shlig'iga, bitishmalar bilan ajratilgan bo'shliqqa perforatsiya kuzatilishi mumkin. Bundan tashqari qo'shma asoratlar, ya'ni yarmani perforatsiyasi bilan qon ketish birga ketishi mumkin. Peritonit fazasi bo'yicha, ya'ni klinik davrlari bo'yicha kimyoviy peritonit fazasi birlamchi zarba davri. Bakterial peritonit va tizimli yallig'lanish reaksiyasi sindromining rivojlanish bosqichi, xayoliy farovonlik davri. Diffuz yiringli peritonitning davri, ya'ni og'ir abdominal sepsis davri. Klinik kechimida yara perforatsiyasida asosiy belgilari mandor triadasidan iborat. Bu hanjar bilan urgandek to'satdan paydo bo'ladigan og'riq, qorin bo'shlig'ini taxtasimon taranglashuvi, anamnezda yara kasalligi mavjudligi. Yara perforatsiyasi o'z navbatida peritonit rivojlanishi sababi bo'lishi mumkin. Peritonit rivojlanish darajasi medaning kislotalik muhitiga bog'liq. Yiringli peritonitni rivojlanishi oshqozon suyuqligining kislotalik muhiti qancha kam bo'lsa, shunchalik tez bo'ladi. Shuning uchun ham kislotalik muhiti yuqori bo'lgan holatlarda peritonit rivojlanishi sust bo'ladi. Meda yaralarining perforatsiyalarida peritonit rivojlanishi juda tez bo'ladi.
Yara perforatsiyasida og'riqni tarqalish yo'llari epigastral sohaga, union kanalga, union bosh sohaga, kichik chanoq yoki chap yonbosh sohaga kuzatilishi mumkin. Yara teshilgandagi og'riqlar tarqalishi o'tkir appendisitdagi og'riqlar tarqalishiga o'xshaydi. Og'riqlar epigastral sohadan boshlab union bosh sohasiga o'tadi. O'tkir appendisitda bu Kocher-Walkovich simptomini ifodalaydi. Shuni hisobga olgan holda aksariyat holatlarda yara perforatsiyasini destruktiv appendisit bilan va destruktiv appendisit yara perforatsiyasi bilan differensial diagnostika qilishga to'g'ri keladi. Instrumental tekshiruvdan keyin qo'llaniladigan bu obzor rentgenografiya. Obzor rentgenografiyada diafragma ostida erkin gaz to'planishini aniqlashi mumkin. Ya'ni bu Spijarskiy simptomi. Yopiq yaralarda, yopiq perforatsiyalar bo'lgan holatlarda erkin gaz aniqlanmaydi. Bunaqa holatlarda bemorlarga qayta endoskopik tekshiruv o'tkazib va endoskopik tekshiruv jarayonida oshqozonga havo insuflyatsiya natijasida bu yara ochiladi va erkin gaz oshqozon bo'shlig'idan qorin bo'shlig'iga tushish natijasida qayta rentgenologik tekshiruvda diafragma ostida erkin gaz aniqlashimiz mumkin. Bundan tashqari ultratovush tekshiruvida qorin bo'shlig'ida jigar atrofida erkin suyuqlik aniqlash mumkin. Instrumental tekshiruvlar differensial diagnostikaga katta ahamiyatga ega. O'tkir appendisit bilan differensial diagnostika qilish maqsadida aksariyat holatlarda diagnostik laparoskopiya bajarishga to'g'ri keladi. Ultratovush tekshiruv, rentgenologik tekshiruvlar o'tkir xolitsit yoki o'tkir pankreatit bilan differensial diagnostikasida katta ahamiyatga ega. Endoskopik tekshiruv yara kasalligini xurujini aniqlashga yordam beradi. Elektrokardiografiya o'tkir miokard infarkti bilan pilorodual yazmalarni perforatsiyasini differensial diagnostikasida katta yordam beradi. Yara perforatsiyasida operatsiya tanlash usuli bu peritonitni tarqalishi va peritonitni bosqichiga bog'liq. Bemorlarda fermentativ peritonit bosqichi bo'lgan holatlarda radikal jarrohlik amaliyot bajarish imkoniyati mavjud. Meda rezektsiyasi, trunkular vagotomiya, antrumektomiya yoki trunkular vagotomiya va oshqozonni drenajlovchi pilaroplastika jarrohlik amaliyotlari. Yiringli peritonit bosqichlarida palliativ jarrohlik amaliyot teshilgan yara tikilishi bajariladi. Teshilgan yara ikki qator seroseroz choklar bilan tikilib va ayrim holatlarda katta charvi bilan Polikarpov usulida tikiladi. Shu operatsiya hozirgi kunda laparoskopik usulda ham bajarish imkoniyatiga ega. Trunkular vagotomiya drenajlovchi operatsiya bilan birga qo'llanilganda effektivligi yuqori hisoblanadi. Trunkular vagotomiya medaning kislotalik muhitini keskin kamaytiradi. Trunkular vagotomiya va drenajlovchi operatsiyadan keyingi yara qaytalanish xavfi ammo 10%ni tashkil qiladi. Yuqorida gapirib o'tgandek, boshqa asoratlarga o'xshash holatlarda perforatsiyalarda ham radikal jarrohlik amaliyot bu oshqozonni bilrot 1 yoki bilrot 2 usulida jarrohlik amaliyoti hisoblanadi. Bemor qat'iyan operatsiyadan bosh tortsa va texnik jihatdan jarrohlik amaliyot bajarish imkoniyati bo'lmagan hollarda Taylor usulida konservativ terapiya olib boriladi. Bemorlarga katta diametrdagi oshqozon zondi o'rnatiladi va oshqozon to'liq aspiratsiya qilinadi. Oshqozon yuvilmaydi. Keyin burun orqali kichik zond o'rnatilib, doimiy aspiratsiya qilinadi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, konservativ terapiya hech qachon jarrohlik amaliyotga alternativ hisoblanmaydi va hozirgi kundagi mavjud xirurgik standartlarda konservativ terapiya perforatsiyalarda o'z o'rniga ega emas. Keyingi asoratlarimiz bu gastroduodenal yaralar penetratsiyasi. Penetratsiya bu yaraning qo'shni a'zoni destruktiv jarayonga jalb qilinishi bilan bog'liq asoratdir. Uning to'qimalari defektni tubini tashkil qiladi. Gastroduodenal yaralar aksariyat bu duodenal yaralar
meda osti beziga penetratsiyasi, jigarga, o't qopiga, yo'g'on ichakka penetratsiya kuzatilishi mumkin. Klinik kechimida penetratsiyaning 3 ta bosqichi mavjud. Birinchi bosqichda yara medani yoki 12 barmoq ichakning hamma qavatlaridan o'tishi kuzatiladi. İkinci bosqichda yara qo'shni a'zo bilan fibroz birikmalar hosil qiladi. Uchinchi bosqichda yara qo'shni a'zoga o'sib kirishi kuzatiladi. Klinik kechimidagi epigastral sohada doimiy og'riq. Bu og'riqlar ovqat iste'mol qilish bilan bog'liq emas. Mavsumiyligi mavjud emas. Qaysi a'zoga penetratsiya bo'lishiga qarab og'riqning irradiatsiyasi har xil bo'ladi. Oshqozon osti beziga bo'lganda belga, jigarga penetratsiya bo'lganda kurakka, o't pufakka penetratsiya bo'lganda bo'yinga og'riq irradiatsiya bo'lishi mumkin. Konservativ terapiya penetratsiyada samaraga ega emas. Kovak a'zolarga penetratsiya bo'lgan holatlarda ichki oqmalar rivojlanadi. Instrumental tekshiruvdan endoskopik tekshiruv o'tkazilganda aniq konturli chuqur yumaloq shaklda yon atrofida infiltratsiya belgilari bo'lmagan yara aniqlanadi. Rentgenologik tekshiruvda kontrast moddaning organ tashqarisiga oqib chiqishi, rentgenografiyada 3 qatlamli soya paydo bo'lishi, oshqozon va 12 barmoqli ichak konturlarini deformatsiyasi aniqlanadi. Bemorlarda yara perforatsiyasi, qon ketishda shoshilinch jarrohlik yordamiga muhtoj bo'ladigan bo'lsa, yara penetratsiyasida bu bemorlarga rejali ravishda jarrohlik amaliyoti bajariladi. Rejali ravishda oshqozon bilrot 1 yoki bilrot 2 usulida oshqozon rezeksiyasi bajariladi. Faqatgina 12 barmoqli ichak cho'ltog'ini tikishda o'ziga xoslik bor. Bu o'ziga xoslik nimadan iborat? Ya'ni cho'ltoqqa ishlov bergan jarayonda yara penetratsiya bo'lgan yarani shilliq qavatda yarani penetratsiya bo'lgan a'zoda saqlanib qoladi. Lekin bemorga radikal jarrohlik amaliyot bajarilish natijasida kislota chiqarish produktsiyasi kamayish natijasida, ya'ni patogenetik jarrohlik amaliyot bajarilgandan so'ng bu sohada chandiqli jarayon rivojlanishi mumkin. Keyingi asoratlardan biri bu gastroduodenal yaralarni malignizatsiyasi. Malignizatsiya bu yarani xavfli o'smaga aylanishi. Statistik jihatdan ko'proq meda yaralari malignizatsiyaga uchraydi. Adabiyotlarga ko'ra bu 20% gacha tashkil qiladi. 12 barmoq ichak yaralari kamdan kam holatlarda 0.3% gacha malignizatsiyaga uchraydi. Xavfi bo'lgan holatlarda kirurgik taktika o'zgaradi. Qaysi holatlarda yaralarda malignizatsiya uchrash xavfi yuqori bo'ladi? Yara diametri katta bo'lganda, 1.5 santimetrdan katta bo'lgan holatlarda. Yara oshqozonda joylashganda malignizatsiya xavfi bor. Shuning uchun oldingi yillarda oshqozon yarasi bu jarrohlik amaliyotga absolyut ko'rsatma hisoblangan, lekin hozirgi kunlarda farmakoterapiya rivojlanish natijasida yara medada joylashganda ham konservativ terapiya o'tkazsa bo'ladi. Bemorning yoshi 40 dan oshgan holatlarda va konservativ terapiya samarasiz bo'lgan holatlarda malignizatsiya xavfi bor. Makropreparatda ko'rib turibsizlar, malignizatsiyaga uchragan oshqozon yarasi chuqur katta yara gistologik tekshiruvda adenokarsinoma aniqlangan. Rentgenografiyada to'liq nuqsoni, to'lish nuqsoni aniqlanadi. Burtmalar konvergensiyasi, yara atrofida peristaltikasi yo'qligi aniqlanadi. Bemorlarga gastroduodenal yara malignizatsiyasi bo'lgan holatlarda, bemorlarga radikal jarrohlik amaliyot bajarishgani vaziyat operabel bo'lgan holatlarda gastrektomiya yoki kengaytirilgan oshqozonni 3dan 2 qismi, 4dan 3 qismi rezeksiya jarrohlik amaliyoti bajariladi. Bemorlarda inoperabel holat yuzaga keladigan bo'lsa, bemorlarga palliativ kimyoterapiya yoki nur terapiyasi o'tkazilishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.